Yangalaringga ayt bizni ayirmasinlar, aytgan ularga qanoqim qayirmasinlar. Sansiz yashay olmayman, tushungin axir. Ko'chang buncha loy, yig'lading mujongina, ketishingni eshitib jo'shib ketdi qongina. Men tomonga borsam haydab toshlar otdilar, boyligim edi sani arzon sotdilar. Yomg'irlar yog'manglar, ko'zdagi yoshim ko'rsin. Izginani ostonasin, mayli yoshlarim ko'msin. Qaydan topaman endi ayt bu dardimga davoni, hali hayot ko'rmagan mendek baxti qaroni. Yomg'irlar negadir, balki bu ko'z yoshlaringni bekitishingga sabab. Qo'lim naqshdama kelmasligi boshim negadir, nega yana ko'chingdama ketishingni bilsam ham. Og'riydi yuragim, uyg'onadi hislar, yana tonggacha uyquyu choralar izlab. Tongga mutadim, mutadir menda kuchli bir hislar. Boshqasi kerakmas, kerakmas boshqa qizlar. Nega boshqa dunyolarimiz nega taqdir bir qildi? Axir baxt bo'lakdamas u hammamiz ham bir xilda. Charchadim sabr qildi, bo'xuri kuzataman. Nega sevaman va nega seni o'zgaga uzataman? Qo'ymadiman dorim mendu, faqat mana dorim mendi. Berardim borimni terim mendu, faqat borimni de. Keraksa qo'lingni surma, faqat qayirmasinlar. Ularga ayt ikkimizni ayirmasinlar. Yangalaringga ayt bizni ayirmasinlar. Aytganlarga qanotim qayirmasinlar. Sansiz yashay olmayman, tushungin axir. Thank you.